selektor yig'ilishida har bir qarich yerdan unumli foydalanish, hosildorlikni keskin oshirish, aholi daromadi va ishsizlikni keskin kamaytirish bo'yicha alohida vazifalar belgilab berildi. Xususan hozir mana Surxondaryo viloyatida dala chetlaridagi 6.4 ming gektar maydondan unumli foydalanish va bu yerda mana shu 3 marta hosil olish bo'yicha topshiriq beriladi. Surxondaryo viloyatida hozir 40 ming gektardan oshiq aholi tomorqalaridan 3 martadan hosil olinishi va buni hisobidan eksportni keskin ko'tarish, bundan tashqari bog' tok oralari 42 ming gektar maydondan 3 marta hosil olish. Surxondaryo viloyatida 2023 yilda 2.1 million tonna bizda meva va sabzavot mahsulotlari yetishtirilgan. Buni bizga muhtaram prezident o'tgan yilda oxirida topshiriq bergan edi alohida. Bu yilga biz 2.3 million tonnaga yetkazishni aniq reja belgilab olganmiz. Bugungi kunda bizda belgilangan 78 ming gektar maydonga 90 bosli ekinlar ekildi hamda mana shu 6.4 ming gektarga, undan 2.5 ming gektariga uzum ekilgan. Qolganlariga mana shu erta pishar eksportbop mahsulotlar yetishtirilib, eksport qilinyapti. Mana Surxondaryoda bu yilda mana prezidentimiz ham qayd etib o'tib ketdilar. Shu mahsulotlarni shu erta pisharligi, narxni shu barqaror ushlash maqsadida eksportni keskin oshirganmiz. O'tgan yildan 1.6 barobarga bu yilda biz eksportimiz oshirildi. Erta pishar mahsulotlarni ko'pi eksportsiz mana shu dehqonlarga zarar yetkazilayotgan, ya'ni karam va piyoz va shunga o'xshash mahsulotlar shu eksportni yo'lga qo'yilmayotganligi va qayta ishlashni tashkil qilish bo'yicha bizga topshiriq berdi. Xalqaro moliya institutlarining mablag'larini prezidentimiz banklarga taqsimlab bergan. Loyihalar shakllantirganmiz. Har bir tumanda mana shu eng ko'p mahsulot yetishtiriladigan tumanlarda buni tashkil qilamiz. Bundan tashqari prezidentimiz hozir bizga aniq vazifa belgiladi. Kukun shaklida organik mahsulotlar eng ko'paytirish, organik mahsulotlarga bugun Yevropadagi talab oshirish bo'yicha belgilab berildi. Biz buni hozir zudlikda kirishamiz bu vazifalar bajarishga. Bundan tashqari shu Oltinsoy tumanida sanoatlashgan intensiv bog' tashkil qilish loyihasi amalga oshirilyapti. 1000 gektarda yarmini sanoatlashgan, yarmini mana shu oltariq usulida serdaromad uzum yetishtirish bo'yicha keyingi loyihamiz amalga oshirilyapti. Bu ham mana shu yilda to'liq ishga tushiriladi. Biz aniq manzilli adres bilan ishlayapmiz. Bugun berilgan topshiriqlarga ham qo'shimcha qilib hammasiga kirishamiz.